Aziz do'stlar, Piskentdan Akmal aka qassob to'ptari bilan tashadi. Akmal aka qassob to'ptaridan sarga 500 ming so'm solim berasiz. Bekzod polvon ko'tardi qora qo'ylini, polvon omon bo'lsin. Mo'min hojiga ikkinchi marta tabriklaymiz. Bos! Xo'sh, gilam бытовой texnika 500 ming so'm pastki marramizga Uvays Xo'ja polvon. Toshkent Ilhomboy akamizning dadalari Habibulloh hoji akamizning Spartak nomli otlari bilan tashadi. Bos ya. Mo'min hoji polvon reklama qilishadi, omon bo'lsin. Keyin Akmal aka qassob otlari bilan tashadi. Otlariga solimlar muborak bo'lsin barcha otboz polvonlarni. Andijonlar sog' bo'lsin, qani 19-marra. Akromxon aka bir qarab oling. Так, do'stlar, mana ulovdamiz biz Piskentda. Kelinglar, bir duo qilaylik ilohim. Yutimiz uchun duo qilaylik. Akamimizni tug'ilgan kunlar, Osiyo kanalining admin Adras akam tug'ilgan kunlar ilohim. 100 ming bo'lib kelaylik. Alloh taolo beshiga o'g'il farzandlar bersin. Adras akamizdan avvalo Alloh nazarda qolaversin, el nazarda qolmasin. Yaxshi to'ylasin, to'ylay boshini qiling. Amin. Allohu akbar. Xudo xohlasa Ana bugun borib, o'sayapti, kelyapti. YouTube kanalida ko'raverasizlar yigitlar. Qani pahlavon polvon mahkam bo'ling. O, bos jonivor! Bos jonivor! Va! Bos! O, bos давай, bos! O, молодец! Bos! Bu naryoqda bitta qolib ketdi. Dadam qattiq. Badan kirib ketdi ular. Nima? Dadam qattiq. Bu ana yana bitta bosyapti. Voy, bos jonivor! Va! Ana naryoqdan ham bitta keldi. Yangi bozor tojik mahalla Elyor akamizning Bu zo'r bosyapti, bu zo'r bosyapti. Elyor akamiz atamani bilan omon bo'lsin Bekzod polvon boshqa. Yuqori marramizga xush kelgan so'rab berasiz. To'ydepa tojik mahalla. Pahlavon polvon omon bo'lsin. Ey, baqa chiqdi. O'g'illari Toshkent Quchtepa. Adiya fan klub asoschisi Elmurod Hoji Evet, do'stlar. mashhur. Naryoqda ham yaqin qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Ey, ey. Hozir bunday qilib Pastki marramizga Bekzod polvon qo'shgilan bir бытовой texnika 300 ming so'mga Yangi bozor tojik mahalla. Elyor akamizning atamoni bilan tashladi. Yuqori marramizga pahlavon polvon To'ytepa tojik mahalla. Pahlavon polvon omon bo'lsin. Naryoqlar zo'r bo'lyapti, bu yoqda Fan klub asoschisi bu yoqda undan ham zo'r bo'lyapti. Hoji akamizning vaqtisi bilan tashladi. Yo'q, undalar. Bos. Ey, baqa kelgin, ey. Mana ketyapti otlar. Ketyapti ana. Ana ketdi ot ana. Akramxon aka Ketdi. ketdi. Akramxon aka. Ular ot rosa yuguradi lekin. Qani, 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 chopilyapti yigitlar, chopilyapti, ehtiyot bo'lasizlar yigitlar. G'ulom aka tabriklaymiz, G'ulom aka. G'ulom qassob, andijonlar sog' bo'lsin. Hay do'stlar, sizlar bilan Asadbek legenda bo'ldi. Bizning 100 ming to'yganimizdan keyin oxirgi videomizda men o'z yuzimni ko'rsataman. Qani yigitlar, Boris Sarga 500 qaydasi. Xayr do'stlar, salomat bo'linglar.